Assalomu alaykum. Efirda tafsilot ko'rsatuvining navbatdagi soni. Havodan so'ng suv insonlar, hayvonot olami va o'simliklar hayotida asosiy o'rinni egallaydi. Odamzot ovqatsiz 5 hafta va undan ko'proq, ammo suvsiz 1 haftadan ko'p umr ko'ra olmaydi. Vujudimizning 85%ini suv tashkil etadi. Ma'lumki, yer yuzidagi umumiy suv manbayini 100% deb oladigan bo'lsak, shundan 2.5% ichimlik suviga to'g'ri keladi. Aynan mana shu raqamlarning o'ziyoq suvga bo'lgan ehtiyojimizning naqadar cheksizligidan dalolat beradi. Anglaganingizdek, ko'rsatuvimizning bugungi soni ayni mavzuda tayyorlangan. Yer yuzi aholisining 40%dan ortiqrog'i suv yetishmovchiligidan aziyat chekadi. Sayyoramizda havo haroratining ko'tarilishi va iqlim o'zgarishi oqibatida bu ko'rsatkichning yanada ortishi ehtimoli mavjud. Hozirda yer yuzasida yashayotgan 7.5 milliard aholining 2 milliardi toza ichimlik suviga muhtoj. 2.4 milliardi esa sanitar talablarga javob bermaydigan suvdan foydalanishga majbur. 1.9 milliard aholi yo'l qo'yib bo'lmaydigan sanitar gigiyenik sharoit kun kechirmoqda. Soha mutaxassislarining taxminlariga ko'ra, 2025-yilga borib, yer yuzasi aholisining har 10 nafaridan 6 nafari yoki 5.5 milliard kishi toza ichimlik suvi yetishmaydigan hududlarda yashashga majbur bo'ladi. Yer sharining har bir qit'asida xavfsiz ichimlik suvi zaxiralarining kamayib borishi eng dolzarb muammolardan biri bo'lib turibdi. Ammo bugun mamlakatimizda obi hayotga bo'lgan munosabat qanday? Aholiga toza ichimlik suvini yetkazib berishda qaysi idora va korxonalar mas'ul? Uni asrab avaylashda siz u bizning, ya'ni fuqarolarning burch va majburiyatlarimiz nimalardan iborat? Shu va shu kabi savollarga birgina poytaxt misolida javob topishga harakat qilamiz. Toshkent shahri aholisiga toza ichimlik suvini yetkazib berishda Suvsoz davlat unitar korxonasi xizmat ko'rsatadi. Korxona tarkibida 7 suv inshooti mavjud. Biz ijodiy jamoamiz bilan Toshkent shahri aholisining qariyb 80%iga toza ichimlik suvini yetkazib beradigan, umumiy maydoni 133 gektarni tashkil etadigan Qodiriya bosh suv inshootiga keldik. Maqsadimiz bu yerdagi texnologiya va sharoitlar bilan yaqindan tanishish. Mana biz hozir Qodiriya bosh suv inshootini eng birinchi tindirgichlarimizdan birida turibmiz. Bu suv kanaldan kelayotgan mana tindirgichimizni biriga kirib kelmoqda mana shu suvimiz. Sekundiga 24 kub suv keladi. Shluzlarimiz bor. Keyin bu yerda mana taqsimlovchi shandorlarimiz deyiladi. Taqsimlovchi shandorlar orqali tindirgichlarimizga kirib kelayotgan suvni hammasini sathini ko'rsatib turadi. Agar sathi tushib ketishi yoki ko'tarilib ketishi mavjud bo'lsa, bizda bu yerda mashinistlarimiz bor, kelib shu knopkalar orqali taqsimlab suvni kirishini normallashtiriladi. Sig'imi qancha bu yerni, mana shu tindirgichni? Bu tindirgichni sig'imi 500 ming kub suv ketadi. Nasoslar orqali o'sha birinchi, ikkinchi sozlash bo'limlariga yetkazib beriladi. Paraxod simon bir joyni ko'rib turibmizda, u yerda qanday ish amalga oshirildi? Bu bizadagi loyqa suv so'rish uskunasi deb aytiladi. Asosan yil bo'yi ishlanadi, faqat qishki mavsumda ta'mirlash uchun to'xtatiladi. Tindirgichimizni sathini ko'tarilib ketishini, o'sha loyqaliklar to'planib qolmasligi uchun mana shu loyqa suv so'rish uskunalarimiz ishlab turiladi. Bu loyqa suv so'rish uskunasi soatiga 400 kub suv haydaydi. Bundan keyingi jarayon hozir mana shu boy etdim 8-10 soatda nasos stansiyasigacha yetib boriladi. Tindirgichdan so'ng nasos stansiyasini ko'zdan kechirdik. Bu yerda umumiy 15 ta suv nasosi mavjud. Har bir nasos oldida generatorlar muntazam ishlab turibdi. Bu esa katta hajmdagi elektr energiyasi sarfini talab etadi. Nasoslar kompyuterlashtirilgan dastur orqali boshqariladi. Stansiyada kun-tun navbatchi dispetcherlar faoliyat yuritishadi. Ushbu katta va kichik nasoslar tindirgichdagi suvni tortib olib, filtrlash bo'limiga yetkaziladi. Ta'kidlash kerak, inshoat faoliyatida aloqachi dispetcherlarning o'rni alohida. Ular har kuni 24 soat mobaynida dispetcher xizmati xonasida navbatchilik qilishadi. Stansiyalardagi o'zgarishlar, suv ta'minoti bo'yicha kelgan ma'lumotlarni maxsus kompyuterlar orqali nazorat qilishadi. Bu yerda sizotlash bo'limi joylashgan. Sizotlash bo'limi 1-2 bo'lim degan joyimiz, mana mana shu 1-2 bo'limimiz. Bu yerda 24 ta sizotlagi joylashgan.
Muzlatkichlarimiz hammasini o'zini tepasiga mana obyomlarni yozib qo'ygan, necha kub suv hajmiligi. Keyin bu muzlatkichlarimiz bir sutka davomida to'xtovsiz ishlab, yarim soatga faqat yuvishga to'xtatiladi. 3-chi blokimizda ham yana 24 ta muzlatkich bor. Umumiy 48 ta muzlatkichimiz mavjud. Tindirgichlar orqali kelgan loyihalarning bu yerda oxirgi tozalov ishlari shu muzlatkich orqali amalga oshiriladi. Bu bizadagi tarnov deb hisoblanadi. Bu tarnovlar orqali suv taqsimlanadi. Bu yerdagi quvurlarda hozir har bitta muzlatkichimizda 5 tadan zuluf o'rnatilgan. Har bitta zulufni o'zini ish protsessi bor. Hozir adashmasam, biz ko'rib turgan mana shu pult ham bevosita mana shu jarayonni boshqarishda xizmat qiladi. Bu boshqaruv shkaflari orqali bu yerda ko'rsatib qo'yilgan o'sha 5 ta zulufimizni 5 ta boshqaruv pulti bor. O'sha har bitta pultni ochishda, yopishda stop knopkalari bor, o'shalar bilan to'xtatib, o'shani har kuni 2 tadan operatorimiz boshqarib boriladi. Xlor suv bilan yarim soat kontaktda turishi kerak edi. O'sha yarim soat kontakti bizda bizda turgan joydan to o'sha aholiga yetib borguncha bo'lgan masofamiz yarim soatdan oshiq. O'shaning uchun o'sha quvurlar orqali o'sha jarayon yo'lda davom etadi. Lazaki bir narsani so'ramoqchiman. Toza ichimlik suvi, ya'ni hamma jarayondan o'tib bo'lib, aholiga yetkazib beriladigan toza ichimlik suvini biz ko'rish imkoniyatiga ega emasmiz, chunki u yer ostida saqlanadi. Yer ostida 10 ming kubli 3ta toza suv saqlash havzamiz bor. O'sha toza suv havzasi bu yerdagi muzlatkichdan chiqib ketayotgan suv toza suv havzasiga kiradi. O'sha yerda ham ikkilamchi xlorlanadi va aholiga yetkazib beriladi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Biz iste'mol qilayotgan suv qanchalik toza va iste'molga yaroqli? Bugun barcha suv inshootlarida zamonaviy, eng so'nggi texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan asbob-uskunalardan foydalaniladi. Qolaversa, soha mutaxassislari tomonidan har kuni bir necha bor laboratoriya tekshiruvlari o'tkazib turiladi. Asosiy laboratoriyada ish faoliyati o'sha navbatchi laboratoriya ish faoliyatini doimiy ravishda nazorat qilish va bir oyda bir marta suvning to'liq kimyoviy tahlillarini bajarishdan iborat. Navbatchi laboratoriyada suvning qisqa tahlillari bajariladi, 13 xil qisqa tahlili bajariladi. Bu tahlillar asosan o'sha suvning tarkibida o'zini miqdorini juda tez o'zgartirib turuvchi moddalar tahlil qilinadi. Bu birikmalar suvda har xil holatda bo'ladi. Suvdagi birikmalar erigan, erimagan va muallaq yuruvchi moddalar bo'lib hosil bo'ladi. Ushbu moddalarni o'sha davlat standarti bo'yicha tekshirib, o'sha bo'yicha tahlil qilib, sifatli qilib, o'sha aholiga ichimlik suv sifatida uzatiladi. Kimyoviy tahlillarni bajarishda juda aniqlik darajasi juda katta bo'lgan asbob-uskunalar yordamida amalga oshiriladi. Oliy toifadagi mutaxassislar ish faoliyatini olib boradi. Tahlil bajarishda birinchi navbatda kirib kelayotgan manba tekshiriladi. Ushbu manba tekshirilganda uni tahlil natijalari asosida suvga keyin kerakli reagentlar qo'shiladi. Suv o'sha kerakli reagentlar qo'shilgandan keyin aholiga uzatilayotgan suvni ham yana xuddi shu qisqa tahlillar 29 xil kimyoviy tahlillar yana bir bor amalga oshiriladi. Qadrli teletomoshabinlar, hozir bizga mutaxassisimiz aholiga yetkazib beriladigan toza ichimlik suvidagi xlor qoldig'ini tekshirish jarayonini ko'rsatib beradilar. Ra'no opa boshlaymizmi? Boshlaymiz. Mana hozir biz suv namunamizni olamiz, kerakli reaktivlarni solamiz. Mana suvimizni ko'kardi. Endi bu yodometrik usul deyiladi. Yodometrichiskiy usul. Agar suvimizda xlor bo'lmaganda, suvimiz ko'karmagan bo'lardi. Maxsus sitronigimizda titrlash usuli bilan xlorimizni necha milligram desimetr kubikligini aniqlab beramiz. Sitronik apparatimizda titrlaymiz. Hozir nima jarayon bo'lyapti? Bu titrlash jarayoni biz shu ko'k holdan suv rangiga yana asl joyiga, asl holiga qaytadi. Mana suvimiz o'z holiga keldi yana.
Endi biz bu ko'rsatkichimizga qarab, o'zimizning formulamizga qo'yamiz. Go'sht bo'yicha suvdagi xlor qoldig'imiz 0,3 mg'dan 0,5 mg'gacha bo'lishi kerak. Undan kam yoki oshib ham ketishi kerak emas. Agar normadan kamroq yoki ortiqroq bo'lsa-chi, yana qanday jarayonlar amalga oshiriladi? Qizlarimiz har soatda suv tekshirib turishadi. Kechasi-yu kunduzi. Kechasi-yu kunduzi uzluksiz. Shunda darrov biz telefon qilamiz. Bu vodovodda, masalan, bu quvurda xlor ko'p. Kamaytiringlar. Shuncha-shunchaga deymiz. Keyin yana tekshiramiz. Yana tekshiramiz. Zudlik bilan tekshiramiz. Darrov joyiga keltiramiz. Demak, biz shunchaki jo'mrakni burasak, oqib tushadigan zilol suv iste'molga yaroqli holatga keltirilguniga qadar qator jarayondan o'tar, ko'plab insonlarning mehnati singar, eng muhimi katta mablag' ajratilar ekan. Bugun shahar bo'yicha jami abonentlar 596729 tani tashkil etadi. Poytaxt aholisining umumiy soni 2,053,276 nafardan iborat. Shulardan 1,318,485 nafari ko'p qavatli uylarda yashovchi insonlar bo'lsa, 734,000 kishi yer uchastkalarida istiqomat qiladi. Bir kunda ishlatiladigan toza suvning miqdori ko'p qavatli uylardagi aholining jon boshiga o'rtacha 82 litr. Hovli uy joylarida hayot kechiruvchi insonlarning har biriga 143 litrni tashkil etadi. Raqamlarni umumlashtirib aytganda, poytaxtdagi jami 506 ta mahallalarda istiqomat qiluvchi aholiga joriy yilning ortda qolgan 7 oyi mobaynida yetkazib berilgan toza ichimlik suvining o'rtacha hajmi 145 million 699 min 703 metr kubni. Bundan tashqari, ana shu davr uchun ulgurji tashkilotlarda ishlatilgan suv 171 million 726 min 200 metr kub. Tashkilot va firmalarga yetkazilgan suvning hajmi 42 million 149 ming 200 metr kubni tashkil etadi. Bizga Suvsoz davlat unitar korxonasi tomonidan taqdim etilgan mazkur tezkor ma'lumotnomada qayd etilgan ushbu raqamlarni bejiz keltirib o'tmadik. Ana shuncha miqdordagi suvni aholiga yetkazib berish uchun qancha mablag' va qancha mehnat ketishini bir tasavvur qilinga. Demak, toza ichimlik suvi uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirishimiz ham fuqarolik burchlarimizdan biridir. Ayni jarayonni nazorat qilish Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi zimmasiga yuklatilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 16 noyabr kundagi 52-41 sonli farmoniga asosan suv ta'minoti va suv chiqarish xizmatlari bo'yicha qarzdorlikni undirish byuroning asosiy vazifalari sifatida qo'shimcha vazifa sifatida belgilandi. Bu farmonga asosan byuro direktorining tashabbusi bilan barcha mutasaddi tashkilotlar hamkorlikda xatlov, barcha iste'molchilarni xatlovdan o'tkazish bo'yicha farmoyish imzolandi. Xatlovda o'tkazishdan asosiy maqsad iste'molchilar, ya'ni jismoniy va yuridik shaxslarni bo'lgan noreal qarzdorlikni aniqlash va ushbu qarzdorlikni xatlov davomida bartaraf etish belgilangan. Mazkur farmonga asosan 2018 yil 1 yanvardan boshlab barcha turdagi iste'molchilar suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati uchun to'lovlarini 100% oldindan to'lov sifatida amalga oshirish belgilandi. O'z vaqtida oldindan to'lovni amalga oshirmagan iste'molchilar suv tarmog'idan uzilishgacha bo'lgan choralar ko'riladi. Tarmoqdan uzilgan iste'molchilarni qayta ulov uchun aholi eng kam oylik ish haqining 2 barobar miqdorida, yuridik shaxslar esa 10 barobar miqdorida haq to'lash evaziga qayta tarmoqqa ulanadi. Shuningdek, 52-41 sonli farmonga asosan byuroning asosiy vazifalari sifatida noqonuniy tarmoqqa ulangan holatlarni aniqlash belgilangan. Bu bo'yicha byuro xodimlari tomonidan bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Xo'sh, bugungi kunda yurtdoshlarimiz o'z majburiyatlarini qay darajada ado etishyapti? Ular toza ichimlik suviga qanday munosabatda bo'lishmoqda? Ushbu savollarga javob topish istagida majburiy ijro byurosining tumanlardagi inspektorlari bilan ichimlik suvidan qarzdorligi bo'lgan jismoniy va yuridik shaxslarning manzillariga bordik. Dastlab Uchtepa tumani O'rigzor mahallasida bo'ldik. Qarzdorlarning ayrimlari uyda bo'la turib eshikni ochmagan bo'lsa, yana ba'zilari kichik yoshdagi farzandlariga uyda emaslar deb yubor degan bahona bilan vaziyatdan chiqmoqchi bo'lishdi. Ammo
majburiy ijro byurosi inspektorlari tomonidan ogohlantirilgan bo'lishiga qaramay, qarzdorlik qoplanmagani uchun o'sha xonadonlar vaqtinchalik tarmoqdan uzib qo'yildi. Avvaliga turli bahonalar qilib, so'ng qarzlardan qutilmay boshqa chora yo'qligini tushunganlar ham topildi. To'lamasa, ekin jonim bilan men. Aldamayman, men hech narsa qilmayman. Salkan 1 yil oldin pul to'langan. Ha, xo'p, mayli. 2017-yil 26-avgust bo'lgan. 270 ming to'langan. Men sizga ertaga ertalab to'lamasa, jonim bilan siz nima qilib ketasiz? Ertaga ertalabki xo'p, uka. Ogohlantirish qog'ozi. Ha, xo'p, men ogohlantirish qog'ozini menga tashab keting. Men ertalab to'lataman mana. Bugun to'lash kerak bo'lmasa, mana hozir kimdan bo'lmoq? Mana qilaman. Do'stani biroz bolam uchun tashab keting. Bu sizga chek bor. Qatatmaydi. Bu o'rtaga ketdi. Ko'chirgan kimdir jon topasiz? Ha, bor. Suvdan bo'lgan qarzdorlik katta-katta xonadonlarga talabnoma berilgan xonadonlarga kirib o'rganganimizda xonadon egalari to'lov intizomini buzganligi uchun ayrim xonadon egalarini tarmoqdan vaqtincha pulini bola uzildi. Ayrim xonadon egalari to'lovni o'z vaqtida joyida amalga oshirganligi uchun to'lov olindi. Mana hozir biz mana shu tadbir davomida ko'ryapmiz, ba'zi xonadonlar eshigini ochmay ham qo'yyapti-da, vaholanki ichkarida ovozlar eshitilayotganiga ham guvoh bo'lyapmiz, shunchaki eshikni ochishmayapti. Ana shu xonadon egalari qarzdorlikdan qutulib qolaveradimi, bo'ldimi? Yo'q. Xonadon egalari ertasi kuni kelinadi. Bularga talabnoma bo'yicha muddat o'tganligi bildiriladi va xonadon egalari vaqtincha tarmoqdan uziladi. To'lov intizomini buzganligi uchun jarima asosida to'lovni amalga oshirishadi, ham jarimani amalga oshirishadi. Iste'mol qilingan toza ichimlik suvi uchun nafaqat jismoniy, balki yuridik shaxslar ham o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshirishlari shart. Ana shu oddiy qoidani unutgan yoxud be'tiborlik bilan qaragan insonlar ham topiladi oramizda. Siz ko'rib turgan mana bu markazning ichimlik suvidan bo'lgan umumiy qarzi 16 million so'mni tashkil etadi. Muassasa rahbari bir necha bor ogohlantirish xatini olgan bo'lishiga qaramay, qarz qoplanmagan. Tuman majburiy ijro byurosi inspektori va tumandagi suv soz davlat unitar korxonasi xodimlari tomonidan bu maskan ham vaqtinchalik tarmoqdan uzib qo'yildi. Navbatdagi manzilimiz Chilonzor tumani. Bu yerda ham qarzdorligi 1 million so'mdan ortiq bo'lgan iste'molchilar yetarlicha. Qizig'i ssenariy o'sha-o'sha. Kimdir uyda ovoz eshitilib turib eshikni ochay demaydi, yana kimdir kattalardan hech kim yo'q va xonasini pesh qiladi. Nahotki bu orqali vaziyatdan chiqib keta olaman deb o'ylashsa. Axir ogohlantirilgandan so'ng har bir o'tgan kun sizning zararingizga ishlaydi-ku. Tadbir mobaynida qarzdorligi bo'lgan jismoniy va yuridik shaxslarning ish yoki uy joylari vaqtinchalik tarmoqdan uzib qo'yildi. Kun kech bo'la boshladi. Endi tasvirga olish ishlarini yakunlaymiz deb tursak, Suvsoz davlat unitar korxonasiga Chilonzor tumanida yashaydigan bir fuqarodan ariza kelib tushganini, unga ko'ra ko'p qavatli uyning umumiy ichimlik suvi tarmog'idan noqonuniy quvur ulangan ekanini aytishdi. Bu holat zudlik bilan o'rganildi va tegishli tartibda chora ko'rildi. Unga ko'ra xonadon egasi eng kam oylik ish haqqining 5 barobari miqdorida jarima to'lashi belgilandi. Chilonzor tumani 17-chi mavzi 45-chi uy oldida noqonuniy tartibda suv tarmog'idan ulanib kelinayotganligi Suvsoz unitar korxonasi va majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan aniqlandi. Bu holat bo'yicha shu noqonuniy ulanib olgan iste'molchiga nisbatan bu noqonuniy xatti-harakati uchun davlatnoma tuzib, holatga chora ko'rildi. Aslida ichimlik suvidan noqonuniy tarzda foydalanayotganlar, uni isrof qilayotganlar oramizda tez-tez uchrab turadi. Biz ob-havoga nisbatan shunday munosabatda bo'layotgan bir paytda dunyoning qaysidir burchagidagi insonlar balchiq suvini ichayotganliklarini o'ylab ko'ramizmi? Bugun yer yuzida toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoj borgan sari ortayotgan bir paytda biz uni tejamay ishlatishimiz, foydalangan suvimiz uchun o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshirmasligimiz qanchalik adolatdan? Balki so'zlarimiz kimlargadir erish tuyulayotgandir. Kimningdir g'azabi kelib, yana kimdir beparvolik bilan tomosha qilayotgan bo'lishi mumkin. Shu o'rinda yana ba'zi statistik ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz.
dunyo miqyosida kamida 1.8 milliard inson najas bilan ifloslangan ichimlik suvidan foydalanadi. Dunyoda 2.4 milliard inson hojatxona yoki maxsus jihozlangan o'ralar ko'rinishidagi sanitariya xizmatlaridan foydalanish imkoniyatiga ega emas. Har yili minglab bolalar suv ta'minoti va sanitariya sohalaridagi muammolar oqibatida kelib chiqadigan diareya kasalliklaridan vafot etishadi. Birgina Hindistonda bir kunda o'rtacha 1000 nafar bola tozalanmagan suv iste'moli natijasida hayotdan ko'z yumadi. Suv bu hayot shiori. Afsuski oramizda ana shu shiorga amal qilmay yashayotganlar topiladi. Ertaga farzandim, nabiram ham toza ichimlik suvini iste'mol qilib hayot kechirsin degan inson borki, suvni avaylab ishlatadi. Fuqarolik burchlarini vijdonan ado etadi. Sizchi? Siz qaysi toifaga kirasiz? Xulosa o'zingizdan. Biz esa ko'rsatuvimizga mana shu nuqtada yakun yasaymiz. Salomat bo'ling.